Assalomu alaykum aziz shaxmat ixlosmandlari, shaxmat saltanati kanalining kuzatuvchilari va mehmonlari. Demak, Ozarbayjon poytaxti Baku shahrida shaxmat bo'yicha jahon kubogi bahslari davom etayotganligi hammamizning yodimizda va bugun 5-avgust 2023-yil 32'den bir final bosqichidagi dastlabki standart partiyalar o'ynaldi. Yagona o'zbekistonlik vakilimiz qolgan Javohir Sindarov oqtonlarda mashhur Fransiyalik Mavel, ya'ni Maksim Vashalografga qarshi E tur bilan o'yinni boshladi. C5 javobini qabul qilib oldi. Setilyancha himoyada, demak, har ikki tomon ham g'alaba uchun kurashmoqchi ekanliklarini namoyish etdilar. Yaqindagina bu ikki shaxmatchi jamoadosh bo'lib jamoaviy musobaqada ishtirok etgan edilar. Birlashgan Arab Amirliklarida yodingizda bor. Demak, ular bir-birlarini ancha yaxshi taniydilar, yaxshi biladilar. O'yin uslubini ham, debyut tayyorgarligini ham va shu tufayli ancha nazariy kurashlardan so'ng mana endi farzinlar ham A5ga tagida almashinib ketdi. Demak, kurash asosan markaz va farzin qanotida kechayotganligi ko'zimizga tashlanmoqda. Va hozirda A5 yurishi bilan Maksim Vashalograf farzin qanotini yorib o'tishga harakat qilmoqda. Bu almashinuvga olib keldi. B5 yurishini ham tahlil qilib ko'rgan bo'lsa kerak Javohir Sindarov, lekin o'z ruhini faollashtirish uchun mana endi B5 ga ruhini olib keldi. U piyodani almashtirgan edi va ana bu yerda ham mulohaza borki, otni B3 ga qo'yganida-chi degan. Lekin albatta ushbu vaziyatda katta yo'qotishlarga hech kim uchrayotgani yo'q. Tengma-teng almashinuvlar va ko'rib turibmizki, nihoyat tomonlar ushbu vaziyatda endi bir-birlarini qiynab o'tirmadilar. Durangga rozi bo'ldilar. Hamma masala ertaga bo'lmasam keyin tie-breakda hal bo'lishiga rozi ekanliklarini bildirdilar. Xo'p, demak endi o'zbekistonlik shaxmatchilar yo'q. Biz yuz berayotgan qisqarli partiyalarga e'tiboringizni qaratamiz va mana shunday partiyalardan biri Fide bayrog'i ostida harakat qilayotgan Pyotr Svidler va unga raqiblik qilgan, demak, bizga yaxshi tanish bo'lgan gollandiyalik Jordan Van Forest o'rtasidagi partiyani namoyish etamiz. Bu yerda ham jangovar debyut, setilyancha himoya vujudga keldi va nima voqealar yuz berganini hozir biz sizga namoyish etamiz. Demak, bu yerda oqlar uzun rokirovkani amalga oshirdilar. Qoralar esa hozircha shohni taqdirini hal qilganlari yo'q. Oqlarda F1da fil turganligini ko'rib turibmiz. Rux esa allaqachon G3ga chiqib oldi. Oqlarning vaziyati ancha faol, lekin oq shoh tezroq B1ga tagiga olib o'tilishi kerak. Bo'lmasa C yo'lagi bo'ylab mana qog'irsoqlarning juftlashishi, bu setilyanch himoyaga xos vaziyat yuz bermoqda. Nihoyat B1ga shoh olib o'tildi va qora shoh qarama-qarshi, ya'ni shoh qanotiga rokirovka qilindi. Va mana bu yerda mana shu xatoliklarning boshlanishi deya baholanishi mumkin. Otni markazga emas, balki G4ga yaxshiroq ekan. Van Forest markazga qo'ydi. Bu ot almashinib ketdi, ya'ni shoh himoyasidagi ot bartaraf etildi. Endi farzin faollashib oldi. Va yana bir noaniqlik, ushbu farzi nima uchun bu yerga kelganligini o'ylab profilaktik yurish, ya'ni shoh hashiyatini amalga oshirish kerak ekan, lekin bu amalga oshirilmagandan so'ng fil qurbon berib yuborlar ekan. Mana shunday go'zal qurbon Pyotr Svidler ijrosida nima uchun ikki piyoda fil almashildi va shoh qarorgohi buzib yuborildi. Va endi 3-chi piyoda ham yutib olingandan so'ng Jordan Van Forest o'z mag'lubiyatini tan oldi. Ajoyib go'zal partiya, mana shunday partiyalar ham o'ynalmoqda va yana bir qiziq holatni sizga namoyish etmoqchimiz. Bu partiya esa eronlik Muhammad
Amin tabi tabi ok donlarda ve Vincent Kaimer Nemes şahmatçısı kora donlarda oynayan partiya demek adaşmasam 90 yürüştan ham açtı. Bu partiya hazır tahminen 73 yürüşler kelingen vaziyat mana şunday demek ko'rib turibmiz qoralarda farzand mavjud oqlarda esa ruh va oqlar qorlarning bir piyodasini yo'qotganidan so'ng kishilon qildi va o'z joyiga qaytib keldi va taxtada farzand ruhga qarshi enshpil vujudga keldi. Bu enshpil haqida ko'p so'raladi va bunda albatta hech qanday tortishuvga o'rin yo'q. Farzandlik tomoni yutish kerak. Lekin bu yerda bir necha cheklovlar bor. Birinchidan vaqt cheklovi, ikkinchidan o'sha 50 ta yurish qoidasi, ya'ni mana shu holatdan so'ng 50 ta yurish sanalishi kerak. Kuchli tomon yutishi degan qoidalar bor. Mana shu qoidalarga asosan ushbu holatda yutuqqa erishish qiyin bo'lishi mumkin. Lekin nemis shaxmatchisi nima qilish kerakligini yaxshi bilishini ushbu partiyada namoyish etdi. Keling birgalikda ko'raylik. Kemer qanday yurishlarni amalga oshirdi? Ko'plab shohlar berilmoqda. Bu doimiy shoh degani emas, muxlislar buni adashtirmasinlar. Ko'ryapsiz, vaziyat o'zgarib bormoqda va tobora, ya'ni bu enshpilda yutishning bir nechta reja, yutish rejasining bir nechta bosqichi bor. Hozirda shohni taxta chetiga qamash kerak. Taxta chetida bo'lgandan so'ng yutishning ikkita yo'li qoladi. Yoki mot qilib yutish, yoki ruhni yutib olish. Va mana shu holatga kelinadi. Tuktuvanga tushirish kerak bo'ladi. Va mana o'sha harakatlarni ko'ryapmiz. Turli kishlar va nihoyat mana ikki yoqlama zarba ham berildi. Ko'rib turibsiz. Shoh va ruhga birdaniga hujum amalga oshirildi. Lekin hozircha bundan qutulishning imkoni bor ekan, chunki qora shoh sal uzoqroqda joylashgan. Mana qora shoh yaqinroqqa olib kelindi. Va mana endi o'sha xohish amalga oshishi mumkin. Ruh shohdan ajradi va endi bemalol zigzag ko'rinishidagi shohlar bilan mana farzin o'z maqsadiga erishar ekan. Agarda shoh avush ko'rsa, ko'rib turibsiz, mot bo'ladi. Aytida yo'q, agar shoh birga kelsa jibirdan shoh va endi mana bunda ikki yoqlama zarba bo'lishi mumkin ekan. Aslida mana bu yurishdan so'ng Jordan va Forrest o'z mag'lubiyatini tan oldi. Ha, mana shunday enshpilga qadar ham o'yinlar davom etmoqda. Yana bir savol bo'lgan edi. Bizning yosh shaxmatchilarimizning ko'pchiligi musobaqani tark etdi. Hindlarchi, hind yoshlar qanday ishtirok etmoqda? Ular birmuncha emas, anchagina muvaffaqiyatli ishtirok etmoqda. Adasmasam, hozir katta yoshlidagilardan Vidit Santosh ishtirokini davom ettirmoqda. Yoshlardan esa Pragnanat Karamesh Babu, Damaraju Gukesh, Nihal Sarin, Erjun Arigaysi, Narayan Nan kabi hind shaxmatchilari musobaqani davom ettirmoqdalar. Demak, mayli ular qancha bo'lsa bo'laversin, lekin bizning javohir ularni asta-sekin mag'lub etadi deya umid bildiramiz. Bugun mana shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Kelgusi dasturlarda ko'rishguncha Shaxmat Saltanat kanalini kuzatishda davom eting.